dostlar həm də kanalımız abunəçiləri, bugün mənə həftə günü seyşənbə oldu. 1-ci may sizlərə Andijon viloyat Shahrixon tumanı Xoldu Onbek Cho'ja mol bazarından novoslarını və xunacinlərin narxlarını göstərib ötəmiz. Videomuz aralaş oldu. Novoslar, xunacinlər, köçət novoslar, köçət xunacinlər hamısından oldu. İlacı varsa telefon nömrələrini yazıb qaldırdıq. Verganlığını aldık, verməganlığını alamadık. Eğer videomuz yoksa videomuzga like, yoksa dislike basıp tersler. Kanalımızda yangilar, kanalımızga obuna bulup bizi qo'llab quvvatlashda devam etib tursanglar. Sizlarga yoqadigan videolarda xudo xolasa chiroyli qilib chiqarishga harakat qilib boramiz. Videomuzu hatta kamchiliklar uchun oldindan uzr. Qani bo'lmasa videomuzni aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, Novvos bozoriga o'tib oldik. Birinchi videomiz Angustlardan bo'ldi. Aziz yurtdoshlar. Neç puldan ekan bular aka? 25 milyon. 25 milyon. Kami bor ekan. Ko'rib turibsizlar. 25 milyon kami bor deydi. İkide. Mana arqalaridan ham ko'rsatib o'tamiz. Neç kurak aka bular? 2 yosh. 2 yosh. 2 yosh deyilyapti. Bozor savdo qildimi? Neç pul qilishdi? 19 dan. Bozori 19 dan savdo qilishibdi. Tarozga chiqdimi aka bular? Yo'q. Tarozga hali chiqmadi. Bu ham sizlarga qarashlimi? Mana bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Narxi bir xil aka bularda ham? Mana ko'rib turibsizlar. Bu ham Angus. Mana yurtdoshlar. Telefon nomerlar qo'yib qo'ysak bo'ladimi aka? Bo'ldi. Bu nech pul bu aka? Qaysi? Bu 25 million. 25 million kami bor, ha? Nech kurak bu? Nech kurak bu? 2. 2 kurak aka mana. 25 million kami bor ekan, 2 kurak deydilar. Bozor savdo qildimi? Nech pul qildi? 21. Bozorimiz 21 savdo qildi mana Novvos. 2 kurak. Aziz yurtdoshlar, mana Angus unazini ko'rib turibsizlar. Bo'ylar taxminan yerdan 1.30 atrofida. Unazin Angus. Mana aziz yurtdoshlar. Necha yaşar aka bu? 6 oy 7 oylik bo'zakcha deyilyapti. Bahosi necha pul? 12 million. 12 million baho etilyapti, mana ko'rib turibsizlar. 12 million baho etilyapti. Bo'zak. 6 oy 7 oylik bo'zakcha ekan xunajin. Aziz yurtdoshlar. Telefon nomerlari 33lik. 200 0460. Qiziqarlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Uyda yana bormi? Uyda buqalari ham bor ekan, xunajilardan ham bor ekan, bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin mana. Bozorimiz savdo qildimi buni? Qilyapti. Nech pul qilishdi deb malat? 8,5 million teparog'iga chiqdi. 8,5 ni teparog'iga? 8,5 ni teparog'iga chiqilayotgan. 9 ni pastida İsvitami? Neç pul oxirgi narxi bular? 10 million. 10 million? Eng oxiriga? Bo'ldi, 10 million puli borlar bemalol aloqaga chiqishlar mumkin ekan mana. Uyda yana bor ekan. Aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi novosimiz. Bo'ylari taxminan yerdan 1.50, 1.55 atrofida. Mana katta novvoslardan ekan mana. Katta bo'lganiga qaramasdan indamay turibdi. Aka bu nechi kurak? 2 ta kurak. 2 kurak deyilyapti. Narxini nechi pul deyapsiz? 30. 30 million kami bor ekan. Bozorimiz savdo qildimi aka? Nechi pul qildi? 23. Bozorimiz 23 so'rashyapti ekan mana. Mana aziz yurtdoshlar. Navbatdagi
navbatdagi novoslardan biri 60 novosni bo'ylari yerdan biri 60 keladi. Ko'rib turibsizlar. Aka bu tarozga chiqdimi? Nechta kilo chiqdi? 604 kilo. 640 kilo. Ana tarozda tri vazni 640 kilo. Nechta kurak aka bu? 2 kurak. Narxi nechta pul? Narxi 20 million deyapti. 20 million? Bozorimiz 17.5 so'rashyapti, 20 kami bor ekan. Telefon nomeringizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Aytib yuborasiz. 99li. 914 4939. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Uyda yana bormi aka? Bor, bor. Uyda yana bor ekan bunaqa novoslardan. Manzil qayda aka? Sharxon. Bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, mana novoslarimizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar. 4 ta ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Novoslarimiz. Aka bu nechta pulda yaxshi buni? 18 kami bor ekan. Nechta kurak bu? 2 kurak bor. Tarozga chiqdimi bu? Tarozga chiqmadi. Bu savdo bo'ldimi bunga? 16. 16 savdo bo'libdi. Bu nechta bu? 15 million 600 bunga berilyapti ekan. Siz nechta pul deyapsiz? 18 kam bor deyapti. Bu ham 2 kurak bo'lsa kerak a? Bu ham 2 kurak ekan. Mana yonboshlaridan ko'rsatib o'tamiz. Tarozga chiqmadimi aka bular? Diskansiz chiqmadimi? Bo'ldi. Bunisi nechta pul? 20. 20 kami bor. Bu ham 2 kurak a? 6 kurak ekan bu. 20 kam bor, 6 kurak deyapti. Ko'rib turibsizlar. Aka buni savdo bo'ldimi bu? Men bilyapman. Nechta pul qildingiz aka? 15 million 600 so'ralyapti. Hali ular savdo bo'lmayapti. Mana buni savdo qilishyapti ekan. Ko'rib turibsizlar. Nima bilan aytib yuborasiz? 90li. 555 56 47. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Mana shu kabi novoslar kimga kerak bo'lsa. Yurtdoshlar, navbatdagi mana ko'chat novoslarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Bo'ylari taxminan yerdan 1.20 atrofida keladi. Bu yerda mana 2 ta ekan to'qol variantlaridan. Ko'rib turibsizlar mana bunisini ham. Aka bularni nechta pullardan deyapsizlar? 15 million. 15 milliondan kami bor ekan. Yoshiga to'lgani? To'lib-to'lgan. Hali yoshiga to'lmayapti. Bozorimiz savdo qildimi aka? Nechta qildi? 23. 23? Jupinimi? Jupini 23 so'rashyapti ekan. Ko'rib turibsizlar mana. Bunisi sementaldi, limuzin degan parodasidan ekan mana. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi holimizni ko'rsatib o'tamiz. Xunazin. Ko'rib turibsizlar. Xunazin bo'ylari taxminan yerdan 1.20 atrofida. Aka bu yoshiga to'lganmi? Yoshiga to'lgan ekan. Narxini nechta pul deyapsiz? 5.5. Bozor so'radimi? 5.5 deyapti. 5.5 deyapti ekan. 38.5 bozorimiz savdo qilyapti ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Orzon morada mana. Kodi bilan aytib yuborasiz. 90li. 784 36 39. Ha, 36 19. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin mana. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi xunazinimizni ko'rsatib o'tamiz. O'zimiz shved parodadan. Bo'ylar taxminan yerdan 1.20 atrofida. Narxini nechta pul deyapsiz? 52 ga bermayapti. Bozorimiz 52 so'radi. 52 ga berilmayapti. Dediz qancha? 53 bo'lsa berilaveradi. 53 bo'lsa berilaverar ekan. Yoshiga to'lganmi? To'lgan. Yoshiga to'lgan. 53 ga berilaveradi. Xudo xolasa.
Telefon numaranızı aytıvarasız endi. Mayli, men sotib beraman. 53 ken xaridor bo'lsa telefon qilishadi. Sotib beramanmi, jana? Uyda yo'qmi boshqa? Uyda yo'q boshqa. Bo'ldi, xo'p. Bozoringiz bersin, rahmat. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi Shved farodadan ko'rib turibsizlar bo'ylarda, taxminan yerdan 120 atrofida. Narxi necha pulda yozdi aka? 5 tili yotgan, kami bor ekan. Bozorimiz necha pul qildi? Bozor 43 berdi. Yoshiga to'lganmi bu? Yoshiga to'lmayapti. Bozorimiz 43 savdo qilyapti ekan. Navbatdagi bo'zaysalarimiz, xunazinchalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar. O'zimiz joydan farodadan taxminan yerdan bo'ylari 1.15-1.20 atrofida. Necha puldan deyapsiz aka bularni? 4.5 dan kami bor ekan. Bozor necha puldan qildi? 38 dan so'rayapti bozorimiz. Yoshiga to'lmagan hali 5-6 oylik bo'zaychalar mana. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi bo'zaychalarimiz o'zimiz Zaydari parodadan ko'rib turibsizlar. Taxminan yerdan bo'ylari 1.15-1.10 atrofida. Necha puldan deyapsiz bularni? Yo'ni 7 deyapman. Ekovi 7 deyapti, 64 baho qilinibdi bozorimiz. 64 savdo qilinibdi. Qilishibdi mana ko'rib turibsizlar. Necha oylik bular? Hali yosh bo'zak-a. 5-6 oylik bor-a? 5-6 oylik bo'zaksalar mana ko'rib turibsizlar. Aziz do'stlar, mana navbatdagi bo'zaksamiz Qo'ng'ir. Ko'rib turibsizlar, o'zimiz Zaydari parodadan bo'ylar taxminan bor yerdan 1.20 atrofida keladi. Necha pul deyapsiz aka buni? 3.5 million kam bor. Bozor necha pul qildi? Bozor 3 milliondan 32 gacha. 3 milliondan 32 gacha bozorimiz savdo qildi. 5-6 oylik bor-a? Ha, yo 5-6 oylik chiqa balandroq. Bo'ldi. 7 oylik atrofida ekan mana ko'rib turibsizlar. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'yamiz. Telefon nomeringizni yozib qo'ysak bo'ladimi? 93-lik. 258 0686 qiziqqanlar telefon qilishlari mumkin.